Marvel bizni lol qoldirishda davom etyapti. Qora bevaning final treyleri chiqarildi. Bu ko'pchilikni shokka tushirib qo'ydi. Treyler sizga yoqdimi? Keling, bu haqida batafsil to'xtalsak. Taskmaster vibraniumni qayerdan olgan? Qizil xonada qanday tajribalar o'tkazilgan? Nega boshqa qora bevalar Natashaning oilasiga qarshi va eng asosiysi Taskmaster niqobi ostida kim yashiringan? Yaqin fursatlarda bularni tahlil qilamiz. Treyler noma'lum orol bilan boshlanadi. Bu kadrda toshlar va dengizdan bo'lak hech nima yo'q. Agar kadrni yaqinlashtirsak, biror obyektni payqash mumkin. Ko'rinishidan bu ikki orolni bog'lab turadigan ko'prik. Keyingi kadrda esa o'rmon o'rtasidagi uyni ko'rishimiz mumkin. Kadr chekkasida esa mashinaning qismini ko'rishimiz mumkin. Syomka jarayonidan olingan rasmlarga e'tibor beradigan bo'lsak, bu mashinada Natasha kelgan. Keyingi kadrda esa Natasha uyga kirganini ko'rishimiz mumkin. Ammo u kimni izlab kelgan? Nima uchun bu uyga kelgan? Bunisi sirligicha qolmoqda. Keyingi sahnada esa maxsus xizmat mashinalarini ko'rishimiz mumkin. Shubhasiz ular General Rossning odamlari. Ammo keyingi kadrda esa ikkita davlat askarlarini ko'rishimiz mumkin. Oq kulrang kiyimdagilar AQSh askarlari, Kalashnikov avtomati bilan qurollangan va to'q yashil kiyingan askarlar esa menimcha rus soldatlari. Keyingi sahnada aytarli hech nima yo'q, shunchaki Natasha va Yelenaning suhbatini ko'rishimiz mumkin. Marvel introsidan keyin yana o'sha Natasha Yelenaning oldiga kelayotgan sahnani ko'rishimiz mumkin. Bu sahnada esa Natashaning mashinasini kimdir portlatgani ko'rsatilgan. Bu shubhalarsiz Taskmaster. Taskmaster mashinasidan tushib Natasha tomon yaqinlasha boshlaydi. Natasha esa unga o'q uzadi. Taskmaster himoyalanib, qalqonni Natashaga uloqtiradi. Keyingi sahnada esa Taskmaster qandaydir xonada yolg'iz o'zi turib, Natashaning Temir odam 2 filmidagi jangini kuzatib turibdi. Balki u Natashaning harakatlarini nusxalayotgandir. Keyingi kadrda esa o'sha mashhur va sirli qizil xona ko'rsatilgan. U yerda bir qancha qora bevalar mashq olib borishyapti. Ammo shu yerda Yelenaning gaplariga e'tibor qaratish kerak. Yelena uni Taskmaster deb atashadi. U qizil xonani boshqaradi degan frazani aytadi. Demak, bu qora bevalar beixtiyor Taskmasterga bo'ysunishadi. Bu sahnada esa Yelena operatsiya stolida yotganini ko'rishimiz mumkin. Balki u Taskmasterning qo'lga tushib qolgandir va Taskmaster uni ham o'ziga bo'ysuntirmoqchidir. Keyingi sahnada esa o'sha Taskmasterga ishlaydigan bevalarni ko'rishimiz mumkin. Eslasangiz, bu Natasha yurib kelgan ko'cha. Demak, ular shu yerda Natasha va Yelenaga hujum qilishadi. Keyingi kadrda Taskmaster samolyot bilan qandaydir uyga keladi. Menimcha, bu butun oila birlashgan uy. Buni Yelenaning yashiringanidan ham bilishimiz mumkin. Bu sahnada qamoqdagi Aleksey Shostakovni ko'rishimiz mumkin. Bu deyarli yangilik emas. Bu kadrda esa Yelena maxfiy xonani ochadi va u aftidan jamoani qurol-yarog' bilan ta'minlaydi. Orqa fonda esa uning komikslardagi niqobini ko'rishimiz mumkin. Keyingi sahnada Qizil qo'riqchi va Taskmasterning jangi. Taskmaster xuddi qora pantera kabi vibraniumdan yasalgan tirnoqlarni chiqaradi. Demak, uning qalqoni ham vibraniumdan yasalgan. Savol tug'iladi, u vibraniumni qayerdan olgan? Govard Stark kapitanning qalqonini ulardagi bori deydi. Amerikaliklar topgan vibraniumni nega ruslar topa olmaydi? Taskmaster istalgan yo'l bilan vibraniumni qo'lga kiritishi mumkin. U vibraniumni qanday qo'lga kiritganini aniq aytib bo'lmaydi. Aftidan Taskmaster qasoskorlarning ashaddiy muxlisiga o'xshaydi, chunki u deyarli barcha qasoskorlarning uslublarini takrorlaydi. Oldiniga Barton, keyin Kapitan Amerika, endi esa Qora Pantera va O'rgimchak odam. Taskmaster Qora Panteraga o'xshab tirnoqlarini chiqargan paytda u Pantera bilan ham uchrashgan degan xayolga borishingiz mumkin. Balkim shundaydir, balki u buni qayerdandir ko'rib nusxalab olgandir. Treylerda shuncha qasoskorlarning harakatini nusxalaganini ko'rdik. Hali ko'rsatilmagani qancha? Balkim u boshqa qasoskorlarning ham harakatlarini nusxalagandir. Bu sahnada Natasha boshqa bevalar bilan jang qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Bu kadrda Yelena qora kiyimda, boshqa sahnada esa oq kostyumda. Bu soxta sahna bo'lishi mumkin, chunki Marvel o'z muxlislarini aldashni yaxshi ko'radi.
Bu qora kostyumni esa yakuniy jangda Natasha kiyishi kerak. Sahnalarning birida yana General Ross ko'rsatildi. Aftidan uning filmdagi roli anchagina jiddiyga o'xshaydi. Qorli tog'lar va samolyotdagi sahnalar Alexeyni qamoqdan qutqarish sahnasi bo'lishi mumkin. Askarlarning kiyimidan ko'rinib turibdiki, Alexey rus qamoqlarining birida yotibdi. Bu sahnada Alexey qalqoni Taskmasterning odamlaridan biriga uloqtiradi. Bu sahna esa fanatlarning eng katta teoriyasini rad etadi. Chunki bundan oldin muxlislar Taskmasterni Melina deb taxmin qilishgan edi. Bu sahnada ko'rib turganingizdek, u samolyotni boshqaryapti. Ammo Taskmaster niqobi ostida kim yashiringan? Nega u Natashani ta'qib etyapti? Aktyor Otto Fagbenli yaqinda Taskmaster rolini ijro etganini tasdiqladi va u Twitterda hashtag bilan TM postini qoldirdi. Ya'ni Taskmaster U yana yangi posterda ham paydo bo'ldi, lekin uning niyati sirligicha qolmoqda. Balki buni faqat kinoteatrlarda bilib olarmiz. Treylerga to'laligicha ishonish kerak emas, chunki unda juda ko'p chalkashliklar mavjud. Film rostdan ham kutishga arziydi. Shaxsan men hozirdanoq kutayapman, chunki filmda ajoyib action jang sahnalari, Clint Bartonning paydo bo'lishi va eng asosiysi Tony Starkning cameosi kutilmoqda. Agar premyera sanasi ko'chirilmasa, filmni yurtimiz kinoteatrlarida 30-apreldan boshlab ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, treyler sizga yoqdimi? O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Eng asosiysi, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.